Бүгінгі видеода бізі верификациядан тоғыры өтеш үсілләрі тоғырысыда гәпілешемізі. Бұ видеоны оқырге чем дұқат білін көрсез, кейін қоқылыген брокерізді момасыз верификациядан өтасыз. Хамаге салом интернет, сілімен дәду. Бүгінгі күнді брокерлі ілөжі борычы регистрация ба верификация қойдаларыны универсалдаштырыш өтті. Хамасыге регуляторларыны яңге ва ескі брокерлер олдыге қойген шартлары ва стандартларге жауап беріш бойча қойдаларыге боғлық. Bundan bir necha yil oldin brokerlar verifikatsiya masalasiga jiddiy qarashmas edi. O'zlariga ortiqcha bosh og'riq yaratish xohlashmasdi. Endi bo'lsa, agar regulyatorlar ularga ortiqcha bosh og'riq yaratishni xohlashmasa, bu talablarni majburiy ravishda bajarishlari shart. Ko'pchilikning fikricha, verifikatsiya bu jiddiy chalkash va qiyin narsa. Aslida bu unaqa emasligini bugun tushunib olasiz. Oldingi videolarda aytganimdek, verifikatsiyadan broker bilan real pulda ishlashni boshlashingizdan oldin o'tib olishingiz kerak. Aks holda, keyin kutilmagan muammolar paydo bo'lishi mumkin. Hattoki, ko'p yillardan beri binary option va forex bozorida ishlab kelayotgan brokerlar oldiniga verifikatsiyasiz bir marta pulingizni chiqarishga ruxsat berishlari mumkin. Keyinchalik bir martada olishingiz mumkin bo'lgan summa qiymatiga limit qo'yishni boshlashadi. Agar keyin brokeringiz sizga muammo yaratishini yoki o'rtalarda tushunmovchiliklar bo'lishini xohlamasangiz, bu masalani oldindan harakatini qilib qo'ying. Brokerlar sizdan ko'p narsa so'ramaydi. Registratsiya va verifikatsiya bu bitta narsa emas. Registratsiyada siz faqat ro'yxatdan o'tasiz. Verifikatsiyada esa o'zingiz haqingizda to'liq ma'lumot berasiz. Broker saytidan registratsiyadan o'tganingizdan keyin siz faqat demoda mashq qilishingiz mumkin. Verifikatsiyasiz pul solishni xayolingizga ham keltirmang. Registratsiya hozir hamma joyda bir xil. Buning uchun telefon nomeringizni yoki elektron pochtangizni kiritasiz. Keyin faqat siz biladigan parolni kiritasiz. Bir daqiqaning ichida registratsiyada kiritgan telefon raqamingizga yoki elektron pochtangizga tasdiqlash uchun bir martalik kod keladi. Shu kodni brokerga jo'natib, robot emasligingizni tasdiqlaysiz. Bo'ldi, shu bilan registratsiya tamom. Endi verifikatsiyaga o'tsak. Forex yoki binary option brokerlarida verifikatsiyadan o'tish biroz farq qilishiga qaramasdan, ular sizdan talab qiladigan hujjatlar deyarli bir xil. Bular: shaxsingizni tasdiqlash, turar joyingizni tasdiqlash, bank kartangizni tasdiqlash uchun talab qilinadigan hujjatlar nusxasi. Shaxsingizni tasdiqlaydigan hujjat. Broker birinchi bo'lib sizdan shaxsingizni tasdiqlaydigan hujjat, pasportingizni so'raydi. Ko'pchilik brokerlar bizani milliy pasportimizni qabul qilmasliklari mumkin. Bu bo'lib turadigan holat. Voy, nima unaqa deb so'rasiz? Oddiy qilib aytsak, broker bizani tilni tushunmaydi shunga. Shuning uchun zagranpasportingizni tayyorlab qo'ying. Bu hamma brokerlarda ham emas, lekin agar xohlagan brokeringizda verifikatsiyadan muammosiz o'tishi va bemalol ishlashni xohlasangiz, unda maslahatimiz zagranpasport qilib qo'ying. Keyin rahmat deysiz. Pasportni rasmi bor tarafini suratga olamiz. Pasportni suratga o'tganimizda hech narsasini berkitishni hojati yo'q. Broker sizni shaxsiy ma'lumotlaringizni hech kimga bermaydi yoki boshqa joylarda ishlatmaydi. Bu brokerga davlat regulyatorlari oldida hisobot berishi uchun kerak xolos. Pasportni hamma belgilari yaxshi o'qiladigan va rasmiy tiniq ko'rinadigan qilib suratga olib jo'nating. Turar joyingizni tasdiqlash. Asosan ko'pchilikda turar joyini tasdiqlaydigan hujjatlar bilan sal pal muammolar bo'lishi mumkin. Ro'yxatdan o'tgan turar joyingizdan kommunal yoki soliq to'lovlari uchun kvitansiya yoki bank hisob varaqangizdan olingan nusxa kerak bo'ladi. Kommunal to'lovi yoki soliq to'lovi kvitansiyasini broker qabul qilishi uchun unda sizni familiya ismi sharifingiz va turar manzilingiz to'liq belgilangan bo'lishi shart. Xavotirami, broker mehmonga sizga kelmaydi. Bu boya aytganimdek, brokerga davlat regulyatorlarini oldida hisobot berishlari uchun kerak. To'g'ri, hamma treyderlarni hozir yashayotgan uyi o'zlarini nomida emas. Bu misol ularni oila a'zolarini biriga tegishli bo'lishi mumkin. Aytgancha, verifikatsiyani ularni nomiga qilsangiz ham bo'ladi. Faqat bitta narsa esingizda bo'lsin. O'rningizga birovni verifikatsiya qilganingizda broker qoidalarini buzgan hisoblanasiz. Bilmasa, bemalol ishlayverasiz. Uning uchun o'rningizga verifikatsiyadan o'tgan odamni ogohlantirib qo'yishingiz kerak. Chunki ko'pchilik brokerlar hozir treyderlarni tekshirish uchun qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Mabodo broker qoidani buzganingizni bilib qolsa, hisobingizni bloklab tashlaydi. Agar kommunal to'lovlari va shunga o'xshash hujjatlarni brokerga taqdim qilishni iloji umuman bo'lmasa, yo'llar bilan bosh yachitish xohlamasangiz, unda oson usuli. Plastik kartochkangiz bor-ku. O'sha kartochkangizni bergan bankka borib, hisob varaqangizdan nusxa olishingiz kerak.
Nusxada, albatta, familiya ismi Sharfis va to'liq turar manzili ko'rsatilgan bo'lishi shart. Kvitansiya va bank hisob varaqasi muammosiz qabul qilinishi uchun berilgan muddati 3 oydan o'tib ketmagan bo'lishi kerak. Bank kartasini tasdiqlash. Familiya ismi yozilgan tarafidagi 16 ta raqam 6 tasini berkitib jo'natishingiz, ya'ni oxirgi 4 ta va boshidagi 6 ta raqamni ko'rsatib suratga olib jo'natishingiz so'rashadi. Bu yana hamma brokerlarda farq qilishi mumkin. Lekin hech qaysi broker hamma raqamni ko'rsatishingizni talab qilishga haqqi yo'q. Bu yodingizda bo'lsin, xo'p? Boshqacha usullari ham bor. Bu elektron kashliklar. Lekin u usullarda siz brokerga avval minimal depozit miqdorini o'tkazishingiz kerak. Keyin o'sha kashlugingiz hisob raqami va ismingiz Sharifis ko'rsatilgan sahifa skrinshoti unga qo'shib, broker kompaniyasiga bajarilgan tranzaksiyalar haqida ma'lumotni ham skrinshot qilib jo'natishingiz kerak. Sizni verifikatsiyadan muammosiz o'tishingiz uchun bitta maslahat. Hamma hujjatlaringiz to'liq bo'lsa-yu, lekin jo'natgan suratlaringiz xira bo'lsa, brokerlar qayta-qayta qabul qilmasliklari mumkin. Asabingizni ortiqcha sarf qilmasligingiz uchun erim menda fotostudiyaga 2 minut vaqt sarflab kirib chiqsangiz, hamma hujjatlaringizni sifatli qilib skanerlab olsangiz bo'ladi. Broker ham bittada qabul qilib, asabingizni ortiqcha buzmaydi. Hozir hamma brokerlar talab qiladigan yana bitta muhim narsa bu pasportingizni rasmli tarafini ochib, birga suratga tushib jo'natishingizni so'rashadi. Aksariyat brokerlar sizdan o'z kompaniyalari nomini va bugungi sanani oq qog'ozga yozib, yonida pasportingizni ushlab suratga tushishingizni so'rashadi. Buni hayron qoladigan joyi yo'q. Bunaqa so'rovlar haqiqatan ham verifikatsiyadan shaxsan siz o'tayotganingizni bilish uchun so'raladi. Bunaqa so'rovlar hozir ko'p kriptoobmenliklarda so'raladi. Voy bu namuncha shuncha narsani nima kerak borligi desiz. Birinchidan, regulyatorlarni. Bizani himoyamiz uchun chiqargan bir qator talab va qonunlari tufayli va firibgarlardan bizani saqlash maqsadida ko'riladigan tadbir natijasi bu. Ikkinchidan, brokerlar endi KYC, Know Your Client, ya'ni o'z mijozlari haqida to'liq ma'lumotsiz qonuniy tranzaksiya operatsiyalarini amalga oshirish olmaydi. Oddiy qilib aytsak, verifikatsiyasiz broker sizdan pul ham ola olmaydi, ham ishlagan pulingizni kartangizga chiqarib ham bera olmaydi. Bu hujjatbozlik tadbirlarini hammasi sizdan hech qayerga borishingizni talab qilmaydi. Hammasi onlayn, qo'lingizdagi telefon orqali amalga oshiriladi. Xullas, verifikatsiyani eng qisqa va universal usuli zagranpasport va bank varaqasidan to'liq ma'lumot nusxasi, bank kartasi va pasportingizni yuz tarafi bilan bitta rasm bo'lsa bo'ldi. Broker uzog'i bilan 24 soat ichida sizni qabul qiladi. Bu hujjatlarni hammasi kelajakda brokerlarni almashtirayotganingizda sizga kerak bo'ladi. Shuning uchun hamma kerakli hujjatlarni skaner va suratlarini chetga olib qo'yganingiz ma'qul. Gap ochig'i verifikatsiyadan iloji boricha oldinroq o'ting. Agar bir martada o'xshamasa, bunga asabni buzish kerak emas. Sekin brokerga mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'limiga SMS yozsangiz, sizga xatoingiz nimadaligini aytishadi. Asablaringizni ehtiyot qiling. Pul topiladi, sog'liq topilmashi mumkin. Trading bo'lsa hech qayerga qochib ketmaydi. Bugungi aytilgan hamma maslahatlarni esingizdan chiqarmang. Bu hammasi brokerlarda universal ro'yxatdan o'tish usullari. Shularni bilsangiz, xohlagan brokeringizda muammosiz verifikatsiyadan o'tasiz. Bugungi tema haqida kommentariyalarda fikrlaringizni kutamiz. Albatta qoldiringlar, hammasini o'qiymiz, hammasiga javob qaytaramiz. Eng asosiysi kanalga podpiskani aforimit qilib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Shunda yangi foydali video chiqishi bilan sizga pavishenya keladi. Shunda birinchi qatorida ko'rish imkoningiz bo'ladi. Qaysi ma'lumotlar sizni qiziqtiradi? Shu haqida yozing. Hammani xohishingizdagini yig'ib, keyingi videolarda dop informatsiya sifatida qo'shib ma'lumot beramiz. Oldin aytganimizdek, videoda time codes bor. Ular sizga videoning ichidagi kerakli ma'lumotlar oson topishingiz uchun qoldirilgan. Shu bilan birga sizga qulay sotsialni setlarda bormiz. Agar shaxsiy iltimosingiz bo'lsa, yozib qoldiringlar, albatta javob olasiz. Hozir bo'lsa, kanalimizni qo'llab-quvvatlaganlarni hammangizga poddeshka uchun adduchi minnatdorchilik bildiramiz do'stlar. Hammaga katta rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha sizlar bilan dado bo'ldi.